Hijratning 13-yili Jumodil oxir oyining boshlarida Hazrat Abu Bakr qattiq betoblanib qoldilar. Bunga sovuq kunda hammom qilganlari tufayli shamollaganlari sabab bo'lgan edi. Xastaliklari og'irlashib, hatto namozga chiqolmay qolganlardan o'rinlariga Umar ibn Hattobning imom bo'lishlarini buyurdilar. Mo'minlar Abu Bakrning betobligidan qayg'uga tushib, u kishining tuzalishlarini so'rab, har kuni duoda bo'lishdi. Ashob u zotning hollaridan xabar olib turdi. Eng ko'p hol so'ragan Usmon ibn Affon bo'ldilar. Bir kuni sahobiylardan bir necha kishi Hazrat Abu Bakrni ko'rgani kirishdi. "Ey Abu Bakr, kasalingiz og'ir. Tabib chaqirib ko'rsatsak-mikan?" deb maslahat solishdi ular. Tabib kelib, "Meni ko'rib ketdi", dedilar Abu Bakr. "Tabib nima dedi?" so'rashdi sahobiylar. "Men xohlaganimni qilaman", dedi. Javob qildilar Hazrat Abu Bakr. Ha, u zot robbilariga qovushish fursati yetib kelganini tushunib turardilar. Xalifani shu topda og'ir dard, tuzalmas kasallik bezovta qilmayotgan, qiynamayotgan edi. Butun hayotini islomiyatning quvvat va shavkati yo'liga bag'ishlagan, xalqning adolat va haqqoniyat bayrog'i ostida yashashini istagan va shu yo'lda ulug' islom davlatini sog'lom asos ustiga qura olgan Allohning rasuli ishlarni sodiqlik bilan davom ettirishda boshqa narsani o'ylamagan bu ulug' insonning betoblikdagi fikr-o'ylari ham ana shu davlat, xalq manfaatlari haqida edi. Mana shunday holatda ham o'zlaridan keyin rahbarlik topshiriladigan nomzod haqida bosh qotirayotgan edilar. Shuning uchun hol so'rashga kelgan ashob bilan o'zlaridan keyin kim xalifa bo'lishi xususida maslahatlashar, ularning fikrlarini bilishga urinar edilar. Sahobiylar ichida bu mansabga loyiq ahli fazl, adolatli kishilar ko'p edi. Ayniqsa Umar ibn Hattob, Ali ibn Abu Toliblar islom davlatini boshqarish salohiyatiga ega ulug' insonlar edi. Abu Bakrning o'zlari Umar ibn Hattobni boshqalardan ortiqroq bilardilar. Rahbarlikka shu odam eng munosib deb o'ylardilar. O'z qarorlarini ashobga kinoya tarzida izhor eta boshladilar. Umar haqida qanday fikrdasiz? so'radilar sahobalarning ulug'i Abdurrahmon ibn Afdan. Uning qattiqqo'llikdan boshqa hech qanday aybi yo'q, degan javob bo'ldi. U kishi, men yumshoq bo'lganim uchun shunday qattiqqo'llik qiladilar. Agar o'zlari ish boshiga kelsalar, albatta qattiqqo'lliklardan anchasini tashlaydilar deb o'ylayman, dedilar Abu Bakr. Suhbatda hozir bo'lgan Hazrat Usmon esa ichlari tashqarilaridan yaxshiroq, bilishimcha bizning ichimizda u kishiga o'xshash odam yo'q, deb fikrini ma'qulladilar. Boshqa bir necha ulug' sahobiylar ham Hazrat Umar haqlarida ana shunday yaxshi gaplarni aytishdi. Abu Bakr Siddiq ana shu yo'sinda ko'pchilikning fikrini olgandan so'ng xalifalikni Hazrat Umarga topshirish qarorlari qat'iylashdi. Kotiblari Usmon ibn Affonni chaqirib, quyidagi vasiyatnomani aytib yozdirdilar. Bismillahirrohmanirrohim. Bu Rasulullohning o'rinbosari Abu Bakr tomonidan dunyodagi eng so'nggi va oxiratga esa birinchi qadamini qo'yish oldidan bergan ahdnomasidir. Men sizlarga Umar ibn Hattobni xalifa etib tayinladim. Agar ishni yaxshi yuritsa va adolat qilsa juda yaxshi. Mening u haqidagi fikrim va bilganlarim shu. Agar jabr va zulm qilsa, siyratini o'zgartirsa, javobgarligi menga bo'lmas. Chunki men g'aybni bilmayman. Bu ishimdan faqat yaxshilikni ko'zlaganman. Har kimga
o'z amalining jazosi muqarrardir. Zolimlar qay ahvolga tushishlarini kelajakda bilurlar. Ana shu mazmundagi ahdnoma yozdirilib, muhr urib tasdiqlandi. Ammo Abu Bakr Siddiqning bu qarorlari xalifalikdan umidvor bo'lib turgan ayrim sahobiylarga yoqmadi. Xususan Umar ibn Hattobning qattiqqo'lliklari, nasab martabalarini yuz xotir qilmasliklari ko'pchilikka manzur bo'lmasligi ravshan edi. U kishining valiahd etib tayinlaganlari shuro asosida bo'lmagani ham turli gap so'zlarga sabab bo'ldi. Hatto ba'zi sahobiylar Hazrat Abu Bakr Siddiq huzurlariga kirib, raddiya berishgacha borishdi. Umar ibn Hattobning shu qadar qo'pol, qattiqqo'lligini bila turib ham o'zingizdan keyin o'rinbosarlikka tayinlabsiz. Agar bu to'g'rida Robbingiz sizga savol bersa, nima deb javob berasiz? deb so'radi bir necha ashob bilan kirgan Tolha ibn Baydilloh. Meni Alloh bilan qo'rqitmoqchi bo'lasizmi? Men unga sening eng yaxshi bandangni tayinladim deb javob beraman, dedilar u kishi xotirjam. So'ngra ularga yuzlanib, mening bu gapimni boshqalarga ham eshittirib qo'yinglar deb iltimos qildilar. Hazrat Abu Bakr o'zlaridan keyin xilofat masalasida ba'zi nomatlub voqealar yuz berajagini, davlat siyosatini yurgizishda va adolat bilan ish tutishda Umar ibn Hattobning eng munosib nomzod ekanini qalblari bilan sezib turgani uchun fikrlardan qaytmadilar. Raylarida sobit qoldilar. Keyinchalik tarix Hazrat Abu Bakrning to'g'ri yo'l tutganlarini isbotladi. Hazrat Umar odillik bilan hukm yurgizganlari tufayli Sharq va G'arb muarrixlari dunyodagi eng adolatli, to'g'ri ijro etgan hukmdor deb tan oldilar. Hazrat Abu Bakr shundan keyin Hazrat Umarni o'z huzurlariga chorlab vasiyat qildilar. Bilingki, kunduzda Allohning haqqi bor, kechasi uni qabul qilmaydi. Bilingki, kechada Allohning haqqi bor, kunduzi uni qabul qilmaydi. Farz ibodatlari ado etilmaguncha nafl ibodatlaringiz maqbul emas. Bu dunyoda haqqa ergashgan va haqning og'irligini anglagan kishining tarozusi qiyomat kunida ham og'ir keladi. Alloh taolo mo'minlarda rag'bat hosil bo'lishi uchun rahmat oyatini, qo'rquv hosil bo'lishi uchun esa azob oyatini zikr etdi, toki ular o'z qo'llari bilan o'zlarini halokatga sudrashmasin, Allohdan, haqdan boshqasini kutishmasin. Agar ushbu vasiyatimni xotirga mahkam joylasangiz, g'ayb narsalar ichida siz uchun o'limdan suyuklirog'i bo'lmaydi. Holbuki o'lim haqdir. Agar ushbu vasiyatimni zoyi qilsangiz, g'ayb narsalar ichida siz uchun o'limdan manfurroq narsa yo'qdir. Holbuki o'lim muqarrar. Undan qochib qutula olmaysiz. Abu Bakr Siddiqning ahvollari tobora og'irlashib borardi. Tuzalish o'rniga kasallari kuchayardi. Shunda qizlari Oysha raziyallohu anhoni chaqirib, hujralarda qabr uchun joy tayyorlashni buyurdilar. Ustlaridagi 2 qavat kiyimlarini yechib, mana shuni yuvib, unga 3-chi bir qavat kiyim qo'shib kafan qilinglar, dedilar. Ey otajon, axir biz ancha boymiz, yangi kafan olib kafanlatsak bo'lmaydimi? deb e'tiroz bildirdilar Hazrati Oysha. Qizim, yangi kiyimga mendan ko'ra tiriklar muhtojroq. Isrofning nima keragi bor? dedilar otalari. O'lganlardan keyin o'zlarini yuvishni zavjalari Asmo binti Umaysga, unga yordamlashib turishni o'g'illari Abdurahmonga vasiyat qildilar. Baytul moldan olingan narsalarni o'z kissalaridan to'lashga, mollarning 5dan birini xayr-ehson qilishga, vafot etgan kunlari yo'q kechiktirmay
dafn etishga buyurdilar. Oxirgi so'zlari: "Ey Robbim, meni musulmon etib o'ldirgin va solihlarga qo'shgin" degan duo bo'ldi. Rasuli akramning sodiq va ishonchli do'sti, ishlarning davomchisi, sahobalarning sayyidi Hazrat Abu Bakr Siddiq hijratning 13-yili, milodiy 634-yil Jumodil oxir oyining 21-kuni omonatni haqqa topshirib, fano dunyosidan baqo olamiga safar etdilar. Vasiyatlarga binoan yuvilib, kafanlandilar. Janozalarni Hazrat Umar o'qidilar. Qabrga Umar, Usmon, Tolxa va o'g'illari Abdurahmon qo'yishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlariga dafn etildilar. Xalifaliklari 2 yil 3 oy davom etdi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning vafotlari Rasuli akramniki kabi Madinani, butun islom dunyosini qattiq qayg'uga soldi. Ashobi kiromga favqulodda kuchli ta'sir qildi. Madina motam va qayg'uga ko'milgandi. Sahobalar Allohning irodasiga sabr bilan tasalli topishar edi. Ali ibn Abu Talib ko'z yoshlari shoshqator holatda Abu Bakrning eshiklari oldida to'xtab, u janobning fazil va sifatlarini bayon etuvchi mashhur xutbalarni so'zladilar. Ey Abu Bakr, Alloh sizni rahmat qilsin. Siz hammadan avval islomni qabul etgan, iymoni eng mustahkam, eng ishonchli kishi edingiz. Siz Rasulullohga eng sodiq, xulq va fazil hamda siyrat jihatidan eng yaqin, islom ahlini hamisha himoya qilguvchi kishi edingiz. Hamma Rasulullohni yolg'onchiga chiqarganida siz u zotni tasdiq etdingiz. Ozor yetkazganida yordamga shoshildingiz. O'ldirishga chog'langanlarda yonlarida turib himoya qildingiz. Alloh sizni o'z kitobida siddiq deb atadi. Siz ahli islom uchun bir tayanch, tirgak, kofirlar uchun esa balo va musibat edingiz. Siz yo'lingizdan aslo adashmadingiz. Zaiflik va qo'rqoqlik sizga aslo yo'l topolmadi. Siz Alloh qoshida ulug', mo'minlar qoshida buyuk va qudratli edingiz. Kuchli va kuchsiz qoshingizda barobar edi. Alloh ajringizdan bizlarni mahrum qilmasin. Sizdan keyin bizlarni adashtirmasin. Umar ibn Hattob ham Hazrati Abu Bakrning yonlariga kirib, qisqa ammo hayajonli so'z qildilar. Ey Rasulullohning do'sti, o'zingizdan so'ng xalqqa g'oyat og'ir yuk yukladingiz. Endi sizga yetish qayoqda? Ortingizdan borishga bizlarga yo'l bo'lsin. Hazrat Abu Bakrga marsiya o'laroq mo'minlar onasi Hazrat Oysha xutba so'zladilar. Ulug' so'z ustasi Hasson she'r o'qidi. Biz ham ana shu sahobiylarning duolariga qo'shilgan holda Allohga yolvorib, Hazrat Abu Bakr Siddiqdan rozi bo'lishini so'rab qolamiz.